Kareli Xorazm mijozlar uchun yangilik borsovka modelda oyoq kiyimlarimiz keldi. Trendda bo'lib turgan rasvetkalardan biri bordovi bilan oq kombinatsiyada ishlangan setishli variantda Zamush plus görtüranlarning matoy koja bilan kombinatsiyada ishlangan bo'ladi. Giysangiz oyog'ingizda yengilgina plus udobni bo'ladi. Podoshvalar ham yumshoqqina ishlangan. Xullas, bu görtüranimiz birinchi modelimiz. Ikkinchi variantimizga keladigan bo'lsak, shu modelimizda temna siniy bilan oq kombinatsiyada ishlangan varianti bo'ladi. Buni durishini qaranglar. Duykasi kerak desangizda duykasini ham taxlaymiz. Jinsi desangizda jinsini ham taxlab beramiz. O'zingiz ko'rasizlar, bahosini beraverasiz. Va albatta oxirgi variantimiz temna siniyni o'zi bo'ladi. Fotoshvasi oq, iplari oq bilan kombinatsiyada ishlangan. Yonlar esa Zamush varianti bo'ladi. Razmerlarga keladigan bo'lsak 39 dan 44 gacha bo'ladi. Dostavka kerak bo'lsa bir telefondan bo'lsa, dostavkasini ham qilib beraveramiz. Yik ko'raman desangizda, hammangizni Rasenter bozor Kareli Xorazmda kutib qolamiz.